buyog'ini eshiting la ilaha illalloh o'n ikkita harfdan iborat ekan muhammad rasululloh ham o'n ikkita harfdan iborat ekan bu ham tasodifmi ketini eshiting abu bakr siddiq ham o'n ikki harfdan iborat ekan umar ibn Khattab ham o'n ikkita harfdan iborat ekan usmon ibn affon ham o'n ikkita harfdan iborat ekan ali ibn abi Talib ham o'n ikkita harfdan iborat ekan nima bu ham tasodifmi muhammad alayhi va salomning ismlarining o'zi mo'jizadir hadislarda kim farzandlik bo'lsa o'g'lonlik bo'lsa meni ismimni meni yaxshi ko'rib farzand degan muhammad deb ism qo'ysa qiyomatda o'sha muhammadni ham ism qo'ygan zotlarni ham Alloh jannatiga kiritadi dedilar sharhida bir narsani keltirgan Mahshar deydigan bir vodiy bo'lar ekan unda yaxshi yomon erkak ayol mo'min kofir maglub ma